Muhterem azizler, Şemail-i Muhammediye kitabının namı yukarıda İsmail Can damlamız etkenlerindeki tuluk şekli Şemail-ül Muhammediye vel Khasais-ül Mustafaviye deyildi. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın şemailleri ve Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in hususiyetleri degen. Şemail sözü içki ve taşkı siret güzelliklerini anlatadı. İçki hısletler degenimizde mesela kemterlik, tavazu, ihlas ve hakeza içki, insanın içki alemindeki hısletler. Taşkı güzellik degende köz, kaş, boy, bast, kad, kametten tartıp kim, keçek ve başka insanın taşkı güzelliklerini anlatadı. وسلام على عباده الذين اصطفى قال الشيخ الحافظ أبو عيسى محمد بن عيسى ابن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى كتابته 56 باب بار بعض نسخلارده 55 باب بار 414 ياكي 417 16 حديثلر حبرلر كيلده إن شاء الله كيلغي صحبتلارمزده ularını qo'ldan kelgancha baholi qudrat o'rganib o'tamiz. Yurtimizdagi ko'rkam masjidlardan biri Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari nomlaridagi masjidda yarim yildan oshiqroq vaqtda Abu Iso at-Termiziy hazratlarining Shamoil-i Muhammadiya asarlaridan ilmiy darslarga qatnashib turib ko'p manfaatli olyapmiz. Do'stlarimiz bilan o'tirganimizda ulardan shu xabarni eshitdim. Ilmimiz payg'ambarimizga nisbatan ilmimiz yuksaldi, muhabbatimiz kuchaydi. Ko'zda yosh, xursandchiliklar bilan darslarni tingladik. Mana shu sahobalarga bo'layotgan go'zal muomalalarini, ularni yebichishligi, kiyinishligi, taqvolarini, to'shaklarini, kamtarligini hammasini shu eshitganim imkon qadar o'zim hayotimga tatbiq qilishligi harakat qilib boraman inshaalloh. Ilm baribir ustozsiz kam bo'lmas ekan. Chunki ustoz shu domla tomonidan eshityapmiz, inshaalloh ruhimizga ta'sir qilyapti. Hammasini onlayn kuzatyapmiz i Hilol Book telefonimizdan foydalanib, hamma kitob sotib olib, iloji boricha ishdan bo'shab ko'rishga harakat qilyapmiz. Ulamolarimizning ma'ruzalari chiqyapti. Ularni eshitardik, lekin bunday tizimli ilmiy suhbat biz uchun juda ham katta manfaat bo'ldi. Imomi Termiziyning shogirdlaridan shogirdlar juda ko'p bo'lgan, biz ikkitasini eslab o'tishimiz kerak, chunki bizning Shamoil Muhammadiya kitobimiz o'shalar orqali bizga naql qilinadi, ya'ni bizning sanadimizda ular bor. Ulardan biri Abu Abbos Muhammad ibn Ahmad ibn Mahmud Mahbubi, jomini ham mana shu kishi rivoyat qilganlar. Ikkinchisi Haysam ibn Qulayb Ash-Shoshi hisoblanadilar. Mana shu shogirdlari orqali Shamoil Muhammadiya bizga naql qilinadi. Bu ishni boshida turgan diniy idoramiz rahbariyatiga, diniy qo'mitamiz rahbariyatiga, shu masjid xodimlariga, masjid rahbariyati Ismoil Muhammad Sodiq hazratlariga, shu suhbatlarni bizga qilib bergan Hasanxon Yahyo Abdulmajid ustozga juda katta tashakkurlarimizni aytamiz. Bashariyatning sayyidi, nabiylarning afzali Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam siyratlari haqidagi Shamoil Muhammadiya darslari ham oxirlab qoldi. Ushbu darslarni dindoshlarimizga, xalqimizga taqdim etgan Hasanxon Yahyo Abdulmajid qorakamizning xizmatlari, u kishining din g'amidagi qilayotgan ishlari, qolaversa bu ishlarga mutasaddi bo'lgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlar nomidagi masjid ma'muriyati, diniy idora xodimlari, diniy qo'mita xodimlari va barcha mutasaddi tashkilotlarga Alloh taoloning roziligini, u zotning rahmatini, mag'firatini so'raymiz. Zero muxlislarimiz ham ko'pchiligi xayrli duolari bilan qorakamizni, ustozlarimizni, barcha diniy muassasa tashkilotlari xodimlari, mutasaddilarga xayrli duolarni qilishdi. Alloh taolo mana shu duolarni ijobat aylasin. Aziz yurtdoshlar, dindoshlarimiz, yana qanday darslar bo'lishini xohlardingiz? Bemalol izohlarda buni yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi va albatta ushbu darslarning hammasini Islomuz YouTube kanalida ko'rishingiz mumkin bo'ladi.